Бельё larda eng katta skladlardan bittasidamiz. Endi sizlarga обзор qilib beraman. Mana shunaqa gipfyurli нижний бельё lar 108dan, 1 yuan 8 sent. Mana unaqa нижний бельё lar, просто ichida har xil aralashma keladi. Har xil aralashma 6 yuandan, sifati yaxshiroqlari. Manaqalari 5,5, 508 yuan, sifatiga qarab, qizlar. 506 yuan. Hammasi har xil, mana shunaqa приблизительно narxda boradi. Xullas, mana shunaqa 2, 1,5, 1,6, 1 yuandan ham bor tursalar. Sifatiga qarab, нормальный sifatli olmoqchi bo'lsangiz, qimmatroq to'laysiz. Manaqa qizil нижний бельё ni yaxshi ko'radiganlar erkaklarmi ko'pi, 6 yuandan. Уже sifati yaxshiroq tursalar 5,5, 6 yuan bo'lib ketadi. Mana мужской tursalarni ko'ringizlar, sifati yaxshilari, более-менее lari 508, 6, 6,5. Razmeri kattaroq bo'lgani sayin narxi jicha ko'tarila boshlaydi. Dumbasi yo'q qizlarimizga 6 yuandan. Bular qopga olish kerak, qizlar. Bo'lishib qopga olsalaringiz, chiqarsa bo'ladi. Mana lipchikjonlar 5,5 yuandan.